Ahval stadyoniga yig'ilgan futbol muxlislari jamoalarni kutib olyapti. Shavkat Nasibullayev boshchiligidagi hakamlar guruhi chempionlik uchun kurashayotgan Neftchi futbolchilari, kuchli beshlikka kirishga umid qilayotgan Surxon jamoasi a'zolari, yosh tarkib bilan chempionatni zo'r o'tkazayotgan surxondaryolik futbolchilar bugun joriy yilgi mavsumni eng yaxshi ikkita jamoasi, eng yaxshilari qatorida e'tirof etiladigan ikkita jamoasi to'p suradi. Neftchi o'zining shonli tarixini qaytara oldi. Buning uchun albatta chempion bo'lish kerak, lekin chempionlik uchun kurashni o'zi bugungi kunda Farg'ona jamoasini to'g'ri yo'ldan ketayotganligini va jamoa xalqaro maydonga bittagina mag'lubiyati bor Neftchini. Bittagina mag'lubiyatini o'tgan turda qarshida mehmonda kuchli Nasafga qarshi o'yinda qabul qilib olishga majbur bo'ldi jamoa. Ungacha hali mavsumda mag'lub bo'lmagandi Neftchi. 37 ochko bilan 4-chi o'rinda. 4-4-2 taktik sxema. Boshqacharoq murabbiy talqin qilgan bo'lsa-da, lekin futbolchilarning joylashuvi himoyada 4-ta yarim himoyada, 4-ta hujumda 2 nafar futbolchi o'ynaydi. Mana bu murabbiy Vitaliy Levchenko mana shunday uslubdan foydalanadi bugun. Hamkasblariga omad tilab qaytdi. Mas'uliyatli uchrashuv. Surxon oddiy jamoa emas. Birinchi davrada klublar Toshkentda durang o'ynagan, bu bejizga emas. Surxonda jangovar tarkib, yoshlar 4-3-3 taktik sxema, boshqacharoq 4-3-2-1 ko'rinishda deyishimiz mumkin. Surxon jamoasi a'zolari o'ynaydi. Surxon chempionatimizni yaxshi o'tkazayotganligi haqida aytdim va dastlabki daqiqalarda ular gol kiritishi mumkin edi. Nemelini to'xtatib qolish juda ham qiyin, buni qilib aytaman. Neftchiga oson bo'lmaydi. Albatta Surxonga ham, Neftchiga ham bugun oson bo'lmaydi. Mana bu tarzda futbolchi kirib bordi, tepib oldi. G'ulom Qaydar G'ulomov o'rtada tayanch zonasida bitta futbolchi to'liq himoyaga yordam beradi va deyarli birga bir vaziyat darvoza tomon berilgan zarba. Nazarovmi? Bu yerda ichkarida ko'pchilik, yuqoridan to'p yetkazib berildi, havoda kurash, zarba darvozabon o'z o'rnida, qarang. Aniq zarba bordi. Mana boyagi vaziyat, hech qanaqa o'yindan tashqari holat yo'q. Hamma to'p oshirilayotgan mahalda ichkariga yurishni boshladi. Himoyachilar oldinroq harakat qilayotgandi. Kim zarba berganligini bilib olamiz. Yuqoridan to'p yetkazildi va himoyachi, 5-chi himoyachi, qanot futbolchisi deb yoki Marat Hamzodani himoyachi deb aytmagan bo'lardim. Hozirgi Neftchi ko'rinishi, ammo mavsum davomida Neftchi 25 yosh Toshmirza, 26 yosh Toshmirza. Atxamzoda to'pni oshirib berdi, imkoniyat bor. Mirzoq G'ofurov hozir ketma-ket gollar urishni boshlab yuborgandi. Yuqoriga qarshi o'yinda ikkita gol kiritishga muvaffaq bo'ldi, ikkinchi davrada safga qo'shildi. Unga bugun ham Levchenko imkoniyat berdi. 2001 Dostonbek Tursunov 2001. Diyor Ramazonov 2001. Ko'p narsa bog'liq bo'ladi. Xullas nazariy jihatdan degani hisob kitob qilinganda nazariy jihat har doim to'g'ri bo'ladi. Hozir esa Neftchi gol urishga yaqin zarba. Darvozabon to'pni qaytardi, lekin o'tkazib yubordi va darvozabondan o'tgan to'pni mana chap qanotdan ichkariga pas. Toshmirzayev aldamchi harakatlar bilan tepdi, darvozabon to'pni qaytargandek edi. Qo'lidan chiqarib yubordi. Mana. Bilol. Bitta aldamchi harakat, zarba va hatto e'tibor bering, Surxon futbolchisini qo'liga ham tekkan ekan. 6000 ga yaqinlashmasa ham 5000 dan 5000 atrofida muxlislar bor. Nemeli, bitta pasmi? Mana pas. Zarba. Nazarov qutqardi. Ijobiy natijaga yaqin bo'ladi. Hozir qarang, mana bu pas Jumayevdan zo'r. Hoppa, aldamchi harakat, qizg'anmadi. Pas mukammal. Bitta harakat yomon emas. Zarba. Darvozabon Nazarov o'zini ko'rsatdi. Ajoyib hujum. Himoyadan oldinga bosh bilan ichkariroqqa Nemeli pas beryapti sheriga. Ichkariga uzatdi.
Kafurov qaytardi, hujum davom etadi. Mana nimalidi imkoniyat. Yeshildi gol Sharmon bilan ko'pdan. İçkeriye kırıp borlayaptı Toshmirzayev, zor hareket kıldı. Zarba Musayev'den. Darvozabonni patopat. Oh Musayev. Hozir nihoyat gol urdim deb o'ylagan. Bugungi uchrashuvda zo'r o'ynashyapti. E'tibor bering. Pas mana bu yigit Toshmirzayev zo'r o'tdi. Bugun men qo'y aytdim-ku, bir o'yini qovsa qo'yishadi deb o'sha bo'ladi. Demek Jamoliddinov yukarıdan kotardı. Hisob 1-1. Surxon gol urdi dostlar. Qarang, rostdan ham mashg'ulotlarda bajarilgan ish uchun 5 baho. Ajoyib ijro. 1-1. Sunnatulloh Hamidjonov ko'tardi to'pni, oldinga havoda kurash, himoyachilar qaytardi. Atqamzoda zarba berdi, kuchli, noniqroq. Farg'onada har doim mana shunday atmosfera ko'ramiz. Kamida va Nevchining hujumi. To'p Turovga kelib tushdi. U ichkariga tepdi, yana zarba. Himoyachidan qaytdi. Uzoqlashtirildi to'p, lekin hujum butunlay bartaraf etilgani yo'q. Boyagi hujumni ko'ramiz. İçkeriye topu aşırıldı, yıkıldı. Hakem toza oyun deb baholadi. Darvozabon mana bu joyda qaytardi. Yukarıdan Ulamov zarba, darvozabon o'z o'rnida. Hoshimov maydonga tushgandan keyin bir nechta vaziyatlarda ishtirok etdi. Mana endi darvozaga aniq zarba berdi. OKMK bo'lib turibdi. 38 bor raqiblar darvozasiga gol urdi Qosimov jamoasi. Ichkariga kirib borildi, olisdan zarba, himoyachidan qaytdi. G'ulomov yana ichkariga kurashga tashlab berdi. Nevchining hujumi davom etadi. Yana bir imkoniyat G'ofurov. Rikoshetlar. Nasafda 26 ta gol bor. Nevchida 26 ta edi, 27 ta bo'ldi bugungisi bilan. Mana boyagi vaziyat. To'qnashuvlar bo'lgan. Inglar o'zi Nevchini hozir jadvalda biroz 4-chi o'ringa biroz tushirib yubordi. Hozir esa jamoa golga juda yaqin keldi. Juda yaqin keldi. Qardim Ramazonovmi? Menimcha buni farqi yo'q Surxon muxlislari uchun. Hozir G'ulomovni ichkariga uzatgan to'pini mana bu nuqtada Jo'raboyev va mana bu zarba. Stadionni larzaga soldi. Nevchining so'nggi hujumlaridan biri, zarba, darvozabon ushladi. Bo'ldi. O'yin tugaydi. O'yin tugaydi, vaqt bo'ldi. Nasibullayev final hushtagini chaldi. 100 daqiqa davom etgan Nevchi Surxon o'yini 1-1 hisobidagi durang natija bilan tugadi. Umar Radhamzoda 33-chi daqiqada gol urib hisobni ochdi. Javob goli Surxon futbolchisi Sunnatulloh Hamidjonov tomonidan 45-41 daqiqada kiritildi. Shu nuqtada xayrlashamiz do'stlar. Translyatsiya rejissori Said Murod Soatov, sharhlovchi Abdulla Nurmonov. Salomat bo'ling.